biz chirchiq shahridagi 14 hunarga kasbga ixtisoslashtirilgan maktabdamiz va maktabning estalik buyumlari yo'nalishidagi to'garakdamiz to'garak rahbari esa respublika hunarmand tushmasining asosi estalik buyumlar yo'nalishida faoliyat olib boradigan usta hunarmandimiz atabayev doniyor doniyor esdalik buyumlarini ko'rar ekanmiz ko'pisi mana ko'rishingiz mumkin aviatsiyaga bog'liq esdalik buyumlari nimaga aynan aviatsiyaga bog'liq esdalik buyumlari assalomu alaykum xush kelibsizlar bizni maktabimizga ixtisoslashtirilgan davlat o'n to'rtinchi umumta'lim maktabiga aviatsiyaga yo'naltirilgan tomon bo'lganiga sababi buni ko'proq urg'u berish talabi bo'lardi ya'ni aviatsiya yo'nalishi bo'yicha o'zim mutaxassisligim avia injenerman va aviakonstruktorman birinchi ishim shu aviatsiya yo'nalish bo'lgani uchun qiziqishim shu soha bo'yicha bo'lgani uchun shu sohaga ko'proq urg'u berganman va chirchiq shahrini o'zi ham ya'ni aviatsiya yo'nalishi bo'yicha vоенныy ya'ni dargoh nimalar bor harbiylar dargolar harbiylar harbiylashtirilgan zona bo'lgani uchun ya'ni harbiylarga ko'proq moslaganmiz doniyor keling avvalambor mana shu hunarga qiziqishingiz haqida gapirib bersangiz necha yoshingizda qanaqa muhitda tug'ilgansiz oilada hunarmandlar oilasidami va bu esdalik buyumlarga qiziqishingiz nechi yoshingizda boshlangan bu hunarga bolalikdan qiziqardim ya'ni yog'och humakorlik yo'nalish bo'yicha juda qiziqishim juda katta bo'lgan yoshlikdan qiziqqanmiz otam oddiy usta ya'ni ustachilik uy ko'p bino ko'taradilar onam oddiy maktabda sta bo'lib ishlaganlar farosh farosh bo'lib ishlaganlar oddiy oiladan chiqqan lekin qiziqish u qaramas ekan ya'ni olloh tomonidan berilgan bir bu ne'mat ya'ni uni hech kim olmasdan anaqa qilolmas ekan shunga qiziqish juda o'ta kuchli bo'lganiga boshqa sohalar bo'yicha ham yurdim ya'ni qurilish sohasi otamni ota kasb qurilish sohasi bo'yicha ham yurdik o'qidim universitetda o'qidik aviatsiy yo'nalishi bo'yicha ham ishladim qiziqishim o'ta kuchli bo'lganiga soha bo'yicha baribir ustunlik qildi ustunlik o'zini ustunligini ko'rsatdi va uh, bu ishni ikki ming o'n yettinchi yili uh, aviatsiya zavodi remont zavodida ishlab yurgan paytimda ustozim uh, bo'lmish o'zimdan o'n yosh kichkina bola bor uh, bu ya'ni programma bo'yicha nima bo'yicha uh, abkeaov ayder degan bola o'sha bola uh, turtki berdi ya'ni uh, bir oz muddat to'xtab turgan qiziqishim o'sha paytda yana boshlandi qiziqish juda yana o'ta avjini oldi ham o'zimni ishimni qilardim uyqular kelmasdi kechalari ham uyqu kelmasdi ya'ni kompyuterda programma chizish ya'ni chizmalar qilish aviatsia sohasiga o'zimni sohamga yaqin bo'lgani uchun biroz osonlik qildi ozgina lekin o'zini mashaqqati o'zini mehnati bor va shu payt ikki ming o'n yettinchi yili biz qiziqishni boshladik ikki ming o'n sakkizinchi yili to'rtta odam e, fayl chizib bitta e, o'ttiz to'rt tankasini e, fayllarini chizib amalga oshirib nima qildik va shu e, jarayonda o'zimizga kerak bo'lgan e, narsalarni shu fayllar orqali chizmalarini or chizib o'zimizga e, dastgoh oldik va shu dastgohda ikki ming o'n sakkizinchi yili boshlab e, faoliyat faoliyatimizni to'la to'kis o'zimiz boshlab ish qilishni boshladik va ustunlik qildi ishimizni qilib kelmoqdamiz -so. <feyat> bizni kuzatib borayotgan yurtdoshlarimiz orasida hunarga qiziqqan yoshlarimiz juda yam ko'p ayniqsa yoshligidan hamma samolyot yasashni yo bo'lmasam -ma mana shunday vertolyotlar yasashni juda judayam yaxshi ko'radi xohlaydi siz nima degan bo'lardingizki yoshlarimizga mana o'zizni yoshlik davringizda qanaqa qiziqqansiz qanaqa to'garaklarga borgansiz qaysi fanlarni o'qigansiz va ularga qanday maslahat berasiz albatta yosh namnihol ya'ni bola hozirgi kunda mana maktabda dars berib kelmoqdamiz bolalarga tavsiyam o'zini qiziqishi bo'ladigan bo'lsa o'sha qiziqishiga bo'lgan odam haqiqatdan o'sha tog' turgan bo'lsa tog'ni teshib o'tadi ya'ni qiziqishi ustunligidan ya'ni boshqa hunarga ya'ni ota onalarimiz ham tavsiya bo'ladi ya'ni o'sha bolani o'zini qiziqishi bo'lsa o'sha niholni qayirib sindirib qo'ymasdan to'g'ri tarbiya qilishni tavsiya qilgan bo'lardim ya'ni hozir hozirgi kunda bizga kelayotgan maktab bolalarini ham ota onalarni alohida suhbatga chaqiramiz ular bilan suhbatlashamiz ya'ni bolalarni o'zini haqiqiy qiziqishini ko'ramiz haqiqiy bir psixolog bo'lar ekan ya'ni pedagog o'qituvchi haqiqatdan psixolog bo'lar ekan sohaga kelib maktabda dars berishni o'sha bolalarga to'garakda dars berishni boshlaganmizu lekin o'sha haqiqatdan ham bir psixolog bo'lish kerak ekan ota onalarga tushuntiramiz qiziqish yo'naltirish chunki paytida o'zimiz o'sha man qiziqqan soham yo'nalishim bir muddat to'xtagan ya'ni bir muddat mud, bo'lganda ancha muddat yutqizganmiz hozirgi kunda bo'ladigan bolalarga yoshlarga bo'ladigan qiziqishini aniqlash aniq o'sha qiziqishga egaligi va o'sha qiziqishini hunar bo'lsin har bir soha bo'lsin o'sha soha bo'yicha qaysi fan ya'ni maktab paytda har bitta fanni o'zini pog'onasi va o'zini qiziqishi sohasi bor lekin har bitta fanni o'zini qiziq maktab paytdagi olgan ta'lim haqiqatdan ham keyingi poydevor bo'ladi keyinchalik shu o'zini niholini ko'rsatadi maktabda bolalarga tavsiyam shu har bitta fanni o'zini chuqur o'rganishdir. tankni ko'radigan bo'lsak e, bu mana oyoqlari ham yuriydi o'zi ham juda ham o'xshar ekan birga bir o'xshasa kerak <türk> a albatta buni qiziquvchilari ham sotib oladiganlari ham ko'p bo'lsa kerak <türk> esdalik <İsterlik türk> buyumi sifatida mana <türk> shu narsani o'zlaringizni qo'llaringiz bilan demak ishlab chiqarish uchun qanday kitoblarni o'qidingiz nimalardan o'rgandingiz bular yana bu t o'ttiz to'rt tankamiz tank t o'ttiz to'rt ya'ni urush paytida qatnashib qahramon tank deyishadi t o'ttiz to'rt tankamiz bu tankalar yoki vertolyot nimalarni chizmasini ya'ni internetdan olamiz hozirgi kundaendi ko'p ma'lumotlar hozir onlayn tarzda bo'lib ketgan internetda olamiz chizmalari bor o'zini kataloglari ya'ni o'zini tarixiy yozilgan har bitta planer deydi o'sha chizma kitoblari bor va rasmlar internetda rasmlar nimalar bor har bittasini o'xshatish uchun odamni o'zida g'oya bo'ladi ya'ni qiziqqan odam bir ijodkor hisoblanadi o'sha ijodni to'g'irlash uchun har bittasini biz internetdan olganmiz endi aviatsiya yo'nalishi bo'yicha o'zimda ko'nikma juda ko'p bo'lgani uchun aviatsiyaga ko'proq urg'u beramiz va tanka buni internetdan olganmiz internetdan o'sha boyagi kataloglari bor har bir nimalari bor jabhalari bu esdalik buyumlarni shogirdlaringiz bilan ishlab chiqargandan keyin sotilishi qanday bo'ladi daromadi sotilish jarayonlari hozirgi kunda olti yil bo'lmoqda olti yil bo'lmoqda faoliyat ko'rsatibyra do'konlar bor o'zimizni o'zim uh, sotadigan do'konlarimiz bor o'zbekiston bo'yicha sotadigan va chet ellarga hozirgi kunda sotish yo'llarini qo'yganmiz shu hunarmandchilik yo'llari bilan va hozirgi kunda o'zimizda do'konlar bor bolalar o'zlari yig'ishadi ya'ni mana kataloglarimiz bor ishlab chiqargan katalog ishlab chiqarganmiz shunaqa kataloglarimiz har bitta misol molt bu tankaniki tankamizniki Iı, bu tankamiz hozirgi do'konda ikki yuz ellik mingdan sotiladi mm -hmm. biz har bitta xarajati bor misol mm -hmm. maktab tomonidan beriladigan materiallar bor o'zimiz oladigan materiallar bor har bittasini o'zini rasходlarini ya'ni ketadigan xarajatlarini hisoblab chiqqanmiz va shu ikki yuz ellik ming narxida qo'yganmiz bu stanokdan lazerniy stanokdan chiqadi stanokdan chiqqandan keyin bolalar o'zini qo'li bilan yig'ishadi ya'ni sayqallaymiz uh -huh. ishlov beramizyaa qayta yig'iladi va yig'ilib bo'lgan mahsulotni o'sha do'konlarga qo'yamiz sotiladi va bolalarga o'sha o'rtadan mablag' ham beriladi nechta turdagi esdalik buyumlarni hozir yasashni o'rgandi bolajonlarimiz hozirgi kunda asosan vaенный ya'ni harbiylashtirilgan zona bo'lgani uchun chirchiq shaharda harbiylar ko'p bo'lgani uchun ko'proq vertolyot samolyot va oshu tanka va ayollarga kerak bo'ladigan shkatulkalar teлефон поставка lari bo'ladigan hozir yetmishga yaqin turini o'rgatdik bolalarga va hozir yetmishga yaqin bo'lgan tur mahsulotlarimizni <aileyami> sotuv jarayonida bor eksportiz bormi eksport <expertizabon>. qila <ailey> olasizlarmi eksport hozirgi qildik faqat o'tgan yil hisobiga eksport qildik ikkita davlatga qildik turkiya bilan rossiyaga eksport qildik <ailey>